O'zingizni virusni yuqtirib olishdan qanday qilib maksimal himoya qilishingiz mumkin? Qo'lingizni yaxshilab va tez-tez sovun bilan yuving. Qo'lingizni yaxshi yuvish uchun ulardan zargarlik buyumlari va uzuklarni yechib tashlang. Qo'llaringizni yaxshilab sovunlang. Barcha qismiga, ikkala kaftga ham, orqa qismiga ham e'tiborli bo'ling. Barmoqlar va tirnoqlar orasidagi joylarga alohida e'tibor bering. Qo'l yuvishning tavsiya etilgan davomiyligi kamida 20 soniya. Qo'llaringizni qog'oz sochiq bilan artishingizni tavsiya qilamiz. Jamoat joylaridagi ko'p ishlatiladigan matoli sochiqlar o'zida virusni saqlab turishi mumkin va siz u orqali kasallanishingiz mumkin. Jamoat joylarida qo'lni dezinfeksiyalash, masalan, qo'l salfetkalar va spirtli antiseptiklar kabi vositalardan foydalaning. Ularni nafaqat qo'llarni tozalash uchun, balki har kuni ishlatishdan oldin yuzlab va hatto minglab odamlar ushlab ko'radigan xarid qilish aravachalari, eshik tutqichlari, bankomat tugmachalari va boshqa qo'l bilan ushlanuvchi joylarni zararsizlantirishda ham ishlatish mumkin. Virusdan zararlanishni oldini olishning boshqa qoidalari. Yuz va ko'zingizni ushlamang. Yo'talayotganda, burun qoqqanda va aksirganda og'iz bilan burunga bukilgan tirsak, yeng yoki qog'oz salfetka tuting. Bordi-yu, buning uchun salfetka ishlatsangiz, uni darhol axlat qutisiga tashlab, qo'lingizni yuving. Grip yoki shamollash alomatlari bo'lgan bemorlar bilan yaqin aloqadan saqlaning. Kasallikning birinchi belgisini sezganingizda, uyda qoling va darhol shifokorga murojaat qiling. Alohida zarurat bo'lmaganda, xorijga chiqishdan vaqtincha cheklaning. Mazkur eng oddiy qoidalar bizni virusli infeksiyalardan himoya qilishi mumkin. Shuning uchun shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda o'zingiz va yaqinlaringizni himoya qilib, sog'lom bo'ling. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi.